Assalomu alaykum hammaga. Xo'p. Bu matobimiz. Polni motor qilingan ekan. Bu o'zi oldim menga kelgan. Oldim qaysidir anaqalarimda videolarni qo'yganman. Bu sudraganda dumalab, bo'lay-bo'lay bo'lib ketib kelgandi menga. Hammasini joy-joyiga qo'yib, yig'ib-yig'izib bergandim. Keyin meni ishlatib yurishgan i anaqa qilib yana motor uje o'lgan, motor o'lgandan keyin yangi motor, yangi qilishgan. Yangi qilamiz deyishganda motor to'g'rilashgan. Shu bilan yurish olmagan. Endi yana olib kelishdi. Endi hamma ham nima deydi, qovuraman degani bilan bari bittani motor qilish sal qiyin joyi bor. Shuning uchun iloji boricha ustasiga olib borish kerak qilinglar. Qovuraman, qittashaveramiz deganlarga olib borsangiz, yaxshi qo'l bo'ladi. Bekorga olib borasiz, rasvob qilasiz. Bo'lmaydi. Keyin yana menga olib kelasiz, yana rasvob. Undan ko'ra bitta rasvob qilinglar, nima kerak u yaqa-yaqa rasvob qilish. Xo'p, Xudo xolisa endi shuni to'g'rilaymiz. Farsumkalarni tashqariga chiqarib ishlatib ham ko'rishdi. Farsumkalarni yangi farsumka ham qo'yib ko'rdik deyishyapti. Bu o'zining eskisida yangi farsumka selga olib kelib ham ko'rishgan. Narada turibdi karobkada. Hamma joyi prokladkalarni yangi qo'yishgan. Galovkada ham, bunda ham, mana bunda ham, germetiklab, germetiklab. Garajcha uchun motor qilishgan bo'lmagan. Shuni endi to'g'rilab beramiz, Xudo xolasa qo'ldan kelgancha. O'zim motor. Nechta ekan? 15 ot kuchi ekanmish. Nechta kilovat ekan? 11 kilovat ekan. 11 kilovat ekan. 15 ot kuchi. 10 kilovat ila 12,5 ot kuchi bo'lsa 1 kilovat qoladi. 1 kilovati shunda 2,5 ot kuchi bo'lsa 15 ot kuchi bo'ladi. To'g'ri birkasini to'g'ri yozishdi. 95 motor. Endi ko'ramiz buni hozir nima ekan dardini. Farsumkalarni joy-joyiga qo'yib ishlatib ko'ramiz. Farsumkasi bu ishlayotganga o'xshaydi ko'rinishdan. Yana bir tekshiramiz hozir. Mahal tekshirganmi? Egasi prosta aniq qilib ko'rdi. Oldin o'zim to'g'rilab berganman. Mana o'zim to'g'rilab berganman. Moydachi, suvdachilarni qo'yib yana bir sidirg'a ko'zdan kechirib to'g'rilab beramiz. Aslaqa motobloglarni oboritim pasayaptirmasangiz, yorib chiqish ehtimoli katta, ehtiyot bo'lasizlar. Iloji boricha jo'natib yuborsangizlar, men tegidan 4 ta boltini yechib, akkumulyator yashigini yechib jo'natib yuborsangizlar bo'ladi. Mashina yengil mashinalarga Jiguli bormi, Nexa bormi, Cobalt bormi, hammasiga ortib berib yuborsangizlar bo'ladi bagajiga. Mana bu filtrni, mana bu gulishtirni yechib tashlasangizlar shunda tushadi libboy mashinani bagajiga. Gaz baloni bo'lsa ham tushadi. Bemalol sig'asiz. Shuni ortib jo'natsanglar O'zbekistonning qaysi chekasidan bo'lsanglar shunaqa qilib qo'yib bera olaman. I motori ham remont qilish bo'lsa shunaqa ortib jo'natib yuborsanglar yurg'izib, to'g'rilab sizlarga jo'natib yuboraman. Kerak bo'lsa pulini plastikdan tashlasanglar ham bo'ladi. Bunaqalarga zapchastlar kerak bo'lsa, zapchastlarni ham to'lasizlar, bor bo'lsa qo'ldan kelgancha topa olmasanglar, top berishga ham harakat qilamiz, zapchastga borganimizda, boshqa qilganimizda. Keyin elektromobil, skuter, elektro, benzinlik, mana bunaqa benzinlik. Ko'rdinglar, mana shunaqa benzinli mureylarni, mana shunaqa benzinli to'kli mureylarni hammasini remont qilamiz. Hammasini. Kerak bo'lsa to'kli mureylarga zapchastlar qo'ldan kelgancha topib bera olamiz. Qanaqa zapchastlar? Posilka qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Rasmini tashlab yuborsanglar qo'ldan kelgancha. Xo'p.
Şimdi bunu açıp da halası tuğulayınız motorlarını. Şimdi nasıl ki? Hala bir diagnoz geçeceğiniz yok. Şimdi bunu anıqınla. Tuğulak da halası. Açalımız şimdi. Telefon numaramı koyup koyalımız. Videomuz yoksa like basıp koyuyla yerinmeyle. Patpizatı bu koyuşu sileden çıkmasın. Allah olası çırayla kalıp yeni videolarımıza yaşlı olan diye umutta bize. Generatörle geçe, bitiyo teknikle geçe remont kılaman. Su nasusla geçe, paplo ödeyik. Hocamız yine Allah olası kayık göreyli için. Galofkasını geç aldık. Ben Allah olası yeni napravlaş bir turkele. Yeni klapınla kokamız Allah olası. Keyin yaxshilab pritirga qilib to'g'rilab beramiz. Pujinalarigacha yangilab tashlaymiz. Barib komplektida pujinalari bilan bo'ladi. Xo'p. Klapanlarni yangi qo'yamiz. Aqlli ustalarimiz ko'p. Futurkalarni olib qoqib bir bololar qilib tashlashibdi o'zlaricha. Bu bunaqa bo'lishi kerak emas o'zi. Da halası tuğulu bir amız yandı. Keyin gilzasını yengeliyemiz. Gilzası tazını bir güçlü bırakken. İlgesi geçsek. Gilzasını. Şuna koz gineyken. Bir bitki işletersiz. Yenge koyu bir önünde işte. Da halası yengelip taşıyımız. Hamasın çöt yıkıp atıyor diye kılıp. Şöyle yıkıp. Hop. Eski gilzasını çıkartıp taşıdık. Bir bitkisi var. Buri bitki misol uchun sal tırnoq ilinadigan darajada manbetlarda sal kamroq manbetlarda yo'qroq. Xo'p, yotiq ishlagani uchun gilza bir taraf ko'proq yilib qoladi. Endi egasiga aytdim, gilzada bir bitki bor ekan, lekin yurasiz, qancha yurishingiz bilmasam desam Aka ko'ngil yoqmasa yangilab tashlayin deyishdi. Mana xudo xolisi yangi gilza poshlarini ochib qo'yib yuratdik. Gilza burjini yangi qo'yamiz. Qo'ldan keyincha. Qo'lchalari. Qalis to'pirlar. Xo'p, xudo xolisi shuni yangilab motor qo'yamiz. Kurşunlara. Hop, bunu yengiledik. Klapınları yenge. Pujinalarını yenge böldüm. Bak olası. Uzun pujinalı pişedik. Akıllı ustalarını napravlaşıp tülkege. Bana list kokup. Bunaqa list qoqib bo'lmaydi o'zi. List qoqib qilishgan. Napravlashilgan yangilab, hammasini to'g'rilab, endi qo'yamiz joyiga. Xudo xolasa. Mana gilza burjini ham yangi bo'ldi. Xudo xolasa. Qo'yib joyiga yig'ib jurg'izamiz. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib. Вот.
ne rüçke? Ne edin zahat kılamız? Baba adam. Böpte naraka bor basıp dursan. Tepeye vur kutar. Tepeye kutar. Uşan da uşap dur. Zor bo'ldi. Mana xudo xolasa to'g'rilab, tok sistemalarini qilib, motorlarini to'g'rilab qo'ydik. Xo'p, zaryad kerakmas bo'lgan ekan, dinamo joyida. Hozir lekin akkumulyator yomon ekan-da akkumulyator. Akkumulyator yangilash kerakmi? Peşte bu sop kiloruz da. Daha olası koldan yiyen çıkıp yoruramız. Hey tek kızma yaka. Bakılıp gitti. Sağ boyla aman boyla itibariyle. Çünkü tekrar ahmet denç böylesiler. Ahmet kamayı.